Sevgida yuraklar yonmog'i nechun? Ishqni gulxanida kuymoqlik nechun? Hijronni azobida qolmoqlik nechun? Qo'llaring yetmasa o'sha sanamga, yo'llariga intizor bo'lmoqlik nechun? Armonli sog'inchlik muhabbat nechun? Oshiqlar kuylagan navolar nechun? Qo'llaring yetmasa o'sha sanamga, tunlari bedorlik sarxushlik nechun? Layloni ishqida yonmoqlik nechun? Majnundek sahroga yurmoqlik nechun? Qo'llaring yetmasa o'sha sanamga, umrini bahori kechmoqlik uchun, sevmagan dildorni sevmoqlik nechun? Baxting yoningda bo'lmasa nechun? Qo'llaring yetmasa o'sha sanamga, qo'llaring yetmasa o'sha sanamga. Quvonchbek ijodlaridan. Ijroda Sayyoraxon Rahmatullo qizi bo'ldi.